Yildan beri taniydigan kompaniyam yopilyapti. Rahbari bilan gaplashyapman. Aka, nima muammolaringiz bor desam, hammasini sanab beryaptilar. Undan tashqari yaqinda trening qildik, mebelchilar yig'ildik, o'tdagi muammolarni ko'ryapman. O'tdagi muammoni ham analiz qilib ko'ryapman. Undan tashqari boshqalar bilan ham gaplashib ko'ryapman. Hozirgi kunda 3 ta katta sababi bor. Muammolar kelib chiqayotganini, lekin bu sabablardan ko'pchilik qilganlar o'sha vidinasini qo'yyapti, maqsadini qo'yyapti, erishyapti. Birinchi qilishimiz kerak bo'layotgan narsa xatoliklarni analiz qilaylik, qaysi birlar qaysinga taqalyapti. 3 dan biri bazisga taqalyapti. 3 dan biri boshqaruv ilmini, yangicha boshqaruv ilmini o'zlashtirish olmayapti. 3 dan biri o'zimizni dangasalik, u oldingi maqsadlar qo'yilmaslik o'sha narsadan kelib chiqyapti. Hamma muammosi bor odamni analiz qilib ko'rsam shunaqa bo'ladi. Lekin bizning yopiq klubimiz bor, nebelchilar bilan yopiq klubimiz bor. O'tdagi odamlarning 50% shu bazis qo'yib bo'lgan, muammolardan o'sha etaplardan o'tib bo'lgan odamlar. Ular bilan gaplashish, ularda bu muammolar yo'q. U yangi bilim kerak bo'lyapti, mana yig'iladigan odamlar kerak bo'lyapti, networking kerak bo'lyapti. Shunaqa qilib bular rivojlanyapti. Boshqa mebelchilarga ham tavsiya qilamiz. Bazisni qo'ymagan bo'lsangiz, qo'ying. Oldinlari biz bazis deganimizda biz raspil sexlarga borsak, bezo'chir kestirilardi. Hozirgi kunda nima bo'lyapti? O'zimiz ham o'chirtib turibmiz. Xudoga shukr, odamlar ko'pchiligi mebelchilar bazisga o'tib ketyapti. Hali ham o'tmagan bo'lsangiz, xuddi shu 10 yillik kompaniyaga o'xshab, siz ham bora-bora so'nib borasiz. Maksimalni harakat qiling. Bazis to'g'risida kimlarni qo'yish kerak, nima qilish kerak, boshqa videolarimizdan ko'rib chiqsangiz, o'shanda ma'lumot berganman. Bizani kuzatishda davom etinglar. Rahmat.